Nimani tilagan bo'layding? Ikkinchisiga ham, uchinchisiga ham birinchisini tilagan bo'laydim. Amaki, mana bitta tilak tilay. Arqang qil. Mana bir umringni tilak tilolmaydi o'g'ling. Tilay tilaysiz. Dada, man bo'ldim. Nimani bo'lding? Tilagimni tilab bo'ldim. Ovoz chiqarib aytish kerak uni. Ha, yo'q. Jonim. Jinim o'zimni qand bir piyola choy, ha? Hojim, tilang tilaysiz. Tilagim o'nta bo'lsin. Buni umuman ilojisi yo'q. Bo'lmasa hamma bittadan. Da, hamma. Mayli. Jobir, ber. Jobir, qil. Tila. Bo'ldi. Мороженое yegim kelyapti. Shoshma. Bitta мороженое, bitta kola. Ya, bunga qara, satila devona bu. Dada. Siz bergan tarbiya. Qo'para bavoza pataq turing. Давай, bacha. Hammaga bittadan мороженое bilan kolacha. Kolalishni bo'lim. Bila, ozgina. Endi Doiralar qo'par. mani tilagim yo'q, bir. Qulog'ingizga yetiring. G'ajna apparat quyma. Hojim, tilang tilaysiz. Bitta Malibu. Yuring, men bir sizni aylantirib kelay. Voy! Мороженое bekor qilamiz, ha? Gapirmang. Kofe tilasak bo'layotgan yomon ketadi-da. Dada, siz dahosiz bilan. Мой кайф заработан потом и кровь.